بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. الله تعالى يحمد صلى الله عليه وسلم هجمر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة بقين جماعة قايش كيري بقين بايا مسألة amonat to'g'rilik, mol mulklarga xiyonat qilmaslik, qo'shnini uyi, u davlatni ko'chasi, o'tib ketadigan har xil joylarga tajovuz qilmaslik haqida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari. Qaysi inson bir insonni uyiga bir qarich o'tib ketadigan bo'lsa, hali yer yetmay qoladi-da. Shu yer yetmaydi. Aytdilarki, qaysi inson bir insonni uyiga o'tsa, zulm bilan o'tsa, nohaq o'tsa, shunday qilib yo bitta yolg'on guvohmanmi, qo'shni uyiga o'tib olsa deyapti, o'zi biladi noto'g'riligini, biladi haromligini, biladi o'ziniki emasligini, biladi shuni. Yoki u ko'chaga chiqsa, hammaniki ko'cha, mamlakatniki deydi, o'sha hammanikida. Shu ko'chada meni moshinam yuradi, sizni moshinangiz yuradi, hammani moshinasi yuradi. Sekin bir qari chiqadi, rishotka qiladi, stenka qiladi, indamasa beton quyadi, ana endi buzyotib qanchasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytilarki, qaysi inson mana shu joyga bir qari chiqsa, o'tib olsa, Alloh subhanahu va taolo qiyomat kunida senga yer kerakmi deb 7 qavat yerni bo'yniga ilib qo'yar ekan. Mana yer kerak bo'lsa, men talashding yerni. O'zi e'tibor bersangiz, biz dunyodan o'tgandan keyin Alloh oyatda aytayapti, minha xalaqnakum deyapti. O'zi tuproqdan yaraldinglar deyapti. Va fiha nu'idukum, yana sizlar tuproqqa qaytasizlar deyapti. Va minha nukhrijukum taratan ukhra, qaytadan tuproqdan tirilasizlar deyapti. Mana o'z biz bora turgan yerimiz. Ertagami, bir haftami, bir oymi, bir yilmi, 10 yilmi, 30 yilmi, qancha bo'lsa ham boradigan joyimiz tuproq, hurmatli jamoa. Talashganda qanchasi o'ldi. Yana qolgani ham o'ladi. Dunyo hech kimniki emas, bu chiroyli qiz eri yo'q bu dunyoda. Na, qo'pol qilib aytganda, javob tilim aytganda, hamma shuni orqasidan yuguradi. Aytadi, "Ha, qulaysan, qulaysan" deydi. "Senga vafo qilmayman" deydi. "Senga erga tegmayman" deydi. "Sendan boshqasiga ham tegmaganman" deydi. "Lekin chiroyliman, hammangni men boshingni aylantiraman" deydi. Ikkitasi yerni talashibdi rasa. Bittasini sal o'sha haliga aytganda tanishi borroq ekan. "Yo'q, meniki" debdi. Bittasi "Voy, dadamdan qolgan" debdi. Ikkinchisi "Mana dokumentdan qolgan" debdi. Qisqasi qozining yoniga borishibdi. Tarixdagi qozilar juda ziyrak bo'lgan, ya'ni sudya degan. Sudya juda ziyrak bo'lgan. Bittasi kirib "Meniki" debdi yerdi. Tabiiy, ikkinchisi ham "Meniki" debdi yerdi. Hamma "Meniki" debdi. Qozi aytibdi, "Yer kimiki" debdi. Desa, onasi aytibdi, "Bu yer meniki, otamdan qolgan, otamga otasidan qolgan yer biziki" debdi. Mana ikkinchisi aytibdi, "Yer kimiki" desa, "Yer meniki, ayni meni yerim shu yer" debdi. Desa qozi aytibdi, "Kelinglar" debdi, "biz o'sha joyga borib yerni o'zidan so'rab ko'raylikchi" debdi. "Jer meni suylashib ko'raylikchi, bunday deyotgan o'n jer" man jamoat bo'lib borishibdi. O'rtada qozi "Yer meniki" degan, ikkinchi haligi "Yer meniki" degan ikkalasi ham borishibdi. Borib, "Voy, yer kimikisan" debdi qozi yerga qarab, xuddi yer gapni tushunadiganday. "Jim turib turinglar, yer gapiryapti" debdi. Mana qozi unday qulog'ini hali yerga qaratib, "Ha, shundaymi" deb yer bilan gaplashib qo'yibdi. Ekan nima debdi qozi haligi qarab, "Yer" debdi, "menga aytdi, buniki ham emasman, buniki ham emasman, ammo ekovi ham meniki deb aytdi" debdi. "Yerga kirasan" debdi bir kuni, "men buni ekoviniki emasman, bu ikkalasi ham meniki" debdi. "Inna lillahi va inna ilayhi rajiun" degani, hurmatli jamoa, biz Alloh taolonikimiz, biz Alloh taologa qaytamiz. Esimizdan chiqib qolgan yer jasadlarimizni yeb ketishligi esimizdan chiqib qolgan. 2 metrlik yerga bolasi agar bo'lsa, tirik bo'lsa, qarindosh do'st jo'ra birodar, biz o'zini yurtida agar o'lsa, o'zlari borib to'planib jamlanib ko'mib tepalab o'sha yerga yo'qotib qaytib umuman eslamaslik to'g'risi esimizdan chiqib qolgan. Faqat solih amal yordam berish esdan chiqqan. Eshitib qolasiz, ba'zi paytda 80 kirgan, 70 ga kirgan,
sotma sot, mahallama mahalla, guvohma guvoh yurib, to'planib, jamlanib, meniki edi shu yer deb to'planadigan odamlar haqida ham xabarlarimiz bor. Voy jamoat. Yer o'tib ketsin bizdan. Bizga o'tib ketmasin. Bir qarichsiz qo'shiniki o'tmang. Aynisa buno shaharda. Shaharga kelsang ba'zilarni nimaga bu ko'chasi tor deb so'rasang aytadi. Munolar buncha chiqib olgan, dargilar buncha chiqqan. Ne siz yoki sen nima haqqing bor bu yerga chiqqan? Har kuni la'nat aytadi. Har kuni tajovuz qiladi. Umraga borsang, hajga borsang, ibodat qilsang, tahajjud o'qisang, u seni xos ibodating. Lekin birovni yeriga o'tsang, hech qutulmaysan. Va javob berish juda qiyin bo'ladi. Va tavbani sharti o'sha odam rozi bo'lmaguncha Alloh taolo kechirmaydi. Bu deydi, bandalarni haqqi o'zlari hal qilsin deydi. Men bittasini bo'ynini uzib o'ldirib, bittasini mulkini olib yoki bittasiga tajovuz qilib, "Ey Xudo, meni kechir" deb Ka'bada yig'laganim foydasi yo'q. Ka'badagi ibodat shaxsan qo'shnidagi tajovuz ham bo'ladi. Birovni mulkiga, omonatiga xiyonat qilishlik bo'ladi. Shuning uchun biz jamoatga aytamiz, "Hurmatli jamoat, omonat masalasi, ayniqsa pul muomalasi, birov bilan bo'layotgan muomalada juda ham ehtiyot bo'laylik." Haligi hadis o'tganda ham aytib edim. Men bu kishiga guvohlik beraman dedi. Umar roziyallohu anhu aytdi. Bu qanaqa odam dedi? Bittasi surga, bu yaxshi odam dedi. Juda yaxshi odam bu dedi. WhatsAppdagi statusini ko'rib olganda yaxshiligini yashamagan umuman bilan. Gruppalardagi ayin kishilar gapirgan da'vatlarni eshitib olgan. Bilda yurmagan, safarga chiqmagan. Sen dedi Umar roziyallohu anhu, umuman safarga chiqqanmisan dedi? Yo'q dedi. Qo'shnimisan dedi? Yo'q dedi. Uchinchisi nima dedi? Pulba muomala qilamizmi dedi? Pul bilan. Rahmat. Oqsoqollar qo'ldan suv ichgan bir sharaf. Pul bilan muomala qilganmisan dedi Umar roziyallohu anhu. Yo'q dedi, sen tanimaysan ekan, o'tir joyingga dedi. Qanchamiz bir-birimizga omonat berdik? Yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bir ayol kishi ekan, Bani Mahzum qabilasidan o'g'ri. Haligi Bani Mahzum qabilasidagi ayolni o'g'riligi juda qiziq o'g'ri ekan. O'g'rilar ham turli rangi, navi ko'payib bo'ldi hammasini. Bankingdan pul o'g'irlab qo'yadi, telefonda yedini hisob qo'yadi. Rasmiy norasmiy o'g'ri ko'payib ketdi bu hayotda. Ha, o'g'rini qo'lini o'zi o'g'irlamagan qilibdi. Usomo ibn Zayd keldi, "Ya Rasululloh, bu o'g'ri obro'li o'g'ri" dedi. Payg'ambarimiz bilan juda muomalasi yaxshi edi, Usomo ibn Zayd yaxshi ko'rardi payg'ambarimiz. "Bu o'g'ri" dedi, "obro'li o'g'ri bu" dedi. Bani Mahzum qabilasi juda nomi chiqqan xotin bu dedi. "Ey Usomo, ko'zimga ko'rinma" dedi. Biz bunday ayildi, jalba qilmayotganda. "Nima deyapsan" dedi. "Atashfa'u fi haddi min hududillah." Xudoning shariatida menga shafaat kerak emas dedi. Hamma bilan muomalani yaxshi qilamiz. Ammo payg'ambarimizni g'azab qachon chiqardi desa, qachon shariat, din, Alloh taoloni dini haqida tajovuz bo'layotganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni g'azablari chiqardi. "Ey Usomo" dedi, "eng yaxshi ko'rgan odam. Tashfa'u fi haddi min hududillah. Xudoni chegarasida menga bundaycha aytganda esa o'rgatyapsan" dedi. "Shariatni o'rgatyapsan menga" dedi. Qo'li kesiladi. Bani Mahzum qabilasidagi ayolni qo'li kesiz. "Nima qilardi" desa, "omonatga berib turing" deb qozonda oladigan. "Yo'q, menda yo'q" deydi. La imana liman la amanata lahu. Omonati yo'qdi, iymoni yo'q degan hadis bor. La imana liman la amanata lahu. Omonat yo'q insonda, iymoni yo'q degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda. Shuning uchun biz jamoatga aytamiz, hurmatli jamoat, omonatga xiyonat qilmaylik. Hadisda keladiki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam idha haddasa rajul, bir erkak kishi gapirdi. Bir gapni gapirdi. To'rttasi o'tirdi. Gapirdi-da keyin o'ng tarafga qarab qo'ydi. Mana chap tarafga bir qarab qo'ydi. Nima degani bu? Bir ehtiyot bo'lib gapirayotgandim, bir omonat gapdi sizlarga degan gap. "Ey, saqlab qo'y shu gapni" demadi. O'ng tarafga qaradi, chap tarafga qaradi. Bitta gapni aytdi. Fa al-majalisu amanat. Majlislar omonat. So'zlar omonat. Hozir unday emas. "Ey, birovga aytib qo'ymagin" deb aytsangiz, shu haligimi ajramay turib eshityapti shu gapni. O'sha telefondan sotyapti o'sha yerda. Menga hozir shunday deb qo'yib, rostmi? Bundaymi bu? Hozir aytdingiz bunga. Yonboshga, atrofga qarashib qo'ying. Al-majalisu amana. Voy jamoat. Sizga biroq omonat gap aytsa aytmanglar birovga. Sizga ishonib aytyapti buni. Shu meni bir yaqin odamim, bu birodar, do'st,
biz sirini aytib ko'ray deyapti. O'zi qoida, sir, asror umuman hech kimga aytilmaydi. Sir aytib bo'lmaydi bu hayotda. Ishonchli odam yo'q degan emas. O'zi xatoda mavzudan chiqmadi-ku. Mana mavzuimiz omonat haqida ketyapti. Omonat desa bizga birovga telefonda omonat qilib bersa, keyin qaytarib bermasa deb tushunyapti. Men omonatni boshqa joylarini tushuntirmoqchiman. So'z omonat. So'z omonat, hurmatli jamoat. So'z degan omonat. Sizga ishonib aytdimi? Bo'ldi, siz endi saqlang. Aytmang uni. Yetkizmang, tarqatmang. Keyingisi. Xotin omonat. Iza afdar rajulu ila maratihi. Bu sahih hadisda. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Qaysi erkak o'zini xotini bilan qo'shilsa. Endi o'z maqsad shu, uylanganlar farzand maqsad, boshqa o'zini halol yo'l bilan saqlab yurishlik. Nima zinodan boshqadan tiyilishlik. Bunda oldingi juma zino haqida edi. Iza afdar rajulu erkak ayoli bilan yaqinlik qilsa, erkak ertaman ko'chaga chiqib olib, bunday bo'ldi deb gapirib yursa, xotin o'tirishga bora olib, manday bo'ldi deb gapirib yursa, ikkalasiga ham Alloh la'nati bo'lsin dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Xudoning la'nati bo'lsin bunga dedi. Mayli, bu kattalarimizda kuzatilmas, yoshlarda kuzatiladi. Bunday bo'ldi, unday bo'ldi, bittasi aytadi menga. Aytib qo'ying dedi masalada. Bu xotinlar ko'p eshitadi, erkaklar eshitadi internetdan. Xotinlarni majlisi shu deydi. O'tirib ol. Onday bo'ldi, bunday bo'ldi, bir-biriga maqtanib o'tirar ekan. Bu omonat, hurmatli jamoat. Alloh taolo Qur'oni Karimda hunna libasul lakum va antum libasul lahunna. Erlar xotinlarga libos, xotinlar eriga libos. Hammamiz bir-birimizga yaqin o'tiribmiz, lekin meni kiyimim menga yaxshi turibdi. Sizning kiyimingiz o'zingizga yaxshi turibdi. Ulamolarimiz aytadi, nima uchun libos deyapti? Nima kiyim deyapti? Desa, insonni kiyimi insonga eng yaqini yopishib turadi. Shuning uchun Alloh taolo hunna libasul lakum va antum libasul lahum. Erlar ayollariga, ayollar erlariga libos turlar deyapti. Ana endi libos bo'lgandan keyin o'rtada omonat bo'ladi. O'rtada bitta ikkita so'z bo'ladi. Ba'zi bir xatti harakat bo'ladi. Alon uni ko'chaga chiqib olib, bunday bo'ldi. Bunday bo'ldi deb maqtanib tursa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytibdilarki, ikkalasi ham Alloh taolaning la'nati bo'lsin deyaptilar. Rasululloh, Nabiyulloh Muhammad degan ism chiqqanda, baxilmas inson nima qilib olgan? Sallallohu alayhi vasallam deb salovat aytadi. Bu hadis Abu Sufyonning hadisi bor ekan. Hiroql deydi. Giraql deydi. Giraql deb qo'yadi kinolarda, o'zi Hiroql. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sulh tuzilgandan so'ng Hiroqlga nima yuboradi? Kisroga, Forsga, Rumga, endi hammasiga xatlar yuboradi. Aslim taslim islomga kirib omonatda qolasan. Sen deydi podshoga aytadi, sen islomga kirsang Alloh taolo seni ajling ko'paytirib beradi. Bo'lgani ba'zi bir qabilalar boshchilar dinga kirsa, butun qabila dinga kirib ketadi. Boshchisini ahmoq chiqsa, hammasi ahmoq chiqadi. Oilada ham shu. Ota tuzuk bo'lsa yaxshi, bola chaqa tarbiya, xotin hamma tinchiydi. Ota o'zi ahmoqlik boshlaversa, qolganlar ergashib beradi. Shuning uchun ota imom deb hisoblanadi. Hiroqlga xat yozilganda, Hiroql xatni ochib o'qidi. O'qidi-da shunda Abu Sufyan hali musulmon emas. Shomda yuribdi Abu Sufyan, yaqinlari bilan birga. Ayni payg'ambarimizga dushman o'zi yaqin bo'lsa. Hiroql aytdi, bu dedi, qaraylar dedi, shu menga Muhammad xat yozibdi dedi. Shuni yaqinlari bo'lsa bir joydan topib olib kelinglar dedi. Poshlar topib kelsa sirasi topiladi. Topib olib kelishgandan keyin Abu Sufyonga aytdi, ayyukum aqrabu lahu nasaban dedi. Sizlarni ichinglarda eng yaqini kim? Nimaga eng yaqini kim dedi? Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Abu Sufyon aytdi, men dedi. Udunu dedi, ya sen yaqinlash dedi. Sen meni yonimda tur dedi. Qolganlar agar bu yolg'on gapirsa hozir orqadan bunday qilib qo'yasizlar dedi. Rost gapirsa indamaysizlar dedi. Uzun hadis, juda ham uzun. Mana shu hadis ichida masalan kimlar ergashyapti deb savol bersa, Hiroql Abu Sufyonga savol beradi. Zaiflar ergashyaptimi? Kuchlilar ergashyaptimi? Hamma boy bir yerga to'planib olgan bo'lsa yaxshilik bo'lmaydi o'zi. Shuni o'z qonun qoida bor. Shunaqa bitta gapni aytamiz, ikkinchisini qo'shyapsan-da baribir. Alloh taolo bir qishloqni bir yurtni xor qilaman desa, va iza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha degan. Boyvachchalarga buyurib beramiz ekan. Va fasaqu fiha. Bu boyvachchalar fisq fasad qiladi. Va dammarnaha degan Alloh taolo maydalab yo'q qildik degan.
Shuning uchun o'zi boy bo'lsa ham, podshoh bo'lsa ham nima deyapti? Kim ergashyapti? Kuchli boylarimi, zaiflarimi deydi. Dinni boshlanish. Qola bal zu'afahum deydi. Zaiflar ergashyapti. Yana hadisda aytiladiki, tasansiruna bi du'afaikum. Zaiflaring bilan nusrat kelishasizlar. Zaiflaring bilan g'alaba kelishasizlar. Shunda Hiroqlan bilgan ekan o'zi podshoh bo'lsa ham. Aytdiki, ey dedi, bunga boylar ergashyaptimi, kambag'allar dedi, kambag'allar dedi. Dinni boshida to'g'ri, Abu Bakr boy edi, Usmon boy edi, lekin kambag'allar ko'proq ergashgan. Qaytyaptimi dinidan dedi. Yo'q dedi. Sizlar nimaga buyuryapti dedi. Hadis uzun mavzumizga tegishli joyini aytib berib, mayli biz vaqtimiz oz qolyapti. Va bima zayamur. Nimaga buyuryapti? Qola bis salati va zakati va silati rahimi va adaul amanati. Namoz o'qishga buyuryapti dedi. Zakot berishga buyuryapti. Qavmi qarindoshchilikni bog'lashga buyuryapti. Amonatga xiyonat qilmaslikka buyuryapti dedi. Alloh taolo Qur'oni Karimda inna aradna al-amanata lis-samawati wal-ardi wal-jibali fa abayna an yahmilnaha va ashfaqna minha va hamalaha al-insan dedi. Amonatni, ya'ni din, bu yerdagi maqsad, amonatdan maqsad din. Biz amonatni osmonlarga aytdik. Bajarasizlarmi? Yerga aytdik. Bajarasizlarmi degani ixtiyor, xohlang bajaring, qo'lingdan kelmasa yo'q deng. Illa buyruq bo'lsa hammasi ha degan bo'lar. Bu yerdagi buyruq emas, ixtiyor. Aradna degani ixtiyor berdik degani. Dinni bo'yningga olasan dedi Alloh taolo osmonga. Alas samawati wal ardi wal jibali, osmonga, yerga, toqqa aytdi Alloh taolo. Fa abayna ay yahmilnaha, yo'q biz ko'tara olmaymiz dedi. Va hamalaha al insan, inson bo'yniga oldi. Innahu kana zaluman jahula, darossat keldi inson. Zolim inson o'ziga zulm qiladi. Jahula degani inson johil. Osmonlar, yerlar tog'lar nima qildi? Omonat bo'yniga oldi. Zolim va johil bo'lgan inson omonat bo'yniga oldi. Omonat namoz. Namoz bo'yningizdagi omonat. Zakot bo'yningizdagi omonat. Boshqa omonatlarni biz qo'yib turaylik. Bittasi bo'lsa, ko'p unaqa bittasi. Zakot bermaydi-da, mahallani oldiga chiqib olib, basbal qo'yadimi? Ko'prik soladimi? To'rtta ehson qilgani suratga olib, internetga qo'yib oladimi? Zakot bermaydi. Ey, bunda ehson qilmas endi hech kim. Sen zakotingni ber. Zakot seni omonating. Tahajjud o'qigan aytadi, bomdod yo'q. Bomdod peshin asr shom futon seni bo'yningdagi omonating. Kitobda yozibdi, omonat tahorat deb. Tahoratni shoshilmay qilishlik omonat ekan. Namozni, ruku, sajda, qiyom, qiroatlarni joyiga qo'yishlik omonat ekan Alloh taolo tarafdan. Chunki inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal boyiga oyat. Inson bo'yniga oldi. Ro'zani tutishlik omonat. So'ngra biz tushunayotgan boyagi qachon sizga biror bir omonat bersa, shuni saqlab berishlik, so'z bersa ehtiyot qilishlik, sir aytsa birovga aytmaslik. Bir joyga imom bo'lsa, imomga shu masjid omonat. Mutavalli qo'yilgan bo'lsa, o'sha mutavalli turibdimi? Shu kishi omonat. Har bir ishda siz emas, omonatsiz. Bola tarbiyasiga omonat bo'lib hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilar, bu hadis mashhurligi uchun men oxirida aytaman dedim. Munofiqda alomat 3 ta. Ayatul munofiqi 3. Iza haddasa kadaba. Munofiq gapirsa yolg'on gapiradi. Ko'paydi zamonimizda. Aldaydi. Uyanmaydi. Dinni nomini aldaydi. Qarang, Xudoning qudratini deb shunaqa odamlar bor-da jamoatda. Domlarni ko'rganda ayni ishlatadigan odamlar bor. Assalomu alaykum, domlar yaxshimisiz deydigan odamlar bor. Ayni ehtiyot qilaver endi. Domlarni ko'rganda ayni, shayton ko'rganda g'ayin ishlaydi darvoq. Qonday jahlimi, to'qin nima bo'lyapsan, yurmaysan deb. Ve unday emas, domlar dinma, sen o'zing dinli bo'l, tamam. Ha? Din saqlash kerak, birodarlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadis aytadilarki, gapirsa yolg'on gapiradi. Omonatga xiyonat qiladi. Qiyomat kunida oxirgi hadisimiz, qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo sirot mustaqimda ko'prigini, o'sha sirot ko'prigi jahannam jannat yaqinlashtirilgandan so'ng sirot ko'prigini ustiga o'ng tarafiga omonatni, chap tarafga qarindoshchilikni qo'yib qo'yar ekan, tekshirgan. Ikkita tekshiruvchi bor. Bitta bir shayximiz aytib berdi, birinchi marta umrimda mamlakatimizdan chiqib bir chet elga ketyapsam, shunaqa ham sodda bo'laman dedi. Esimga tushgan shuni aytyapman-da. Haligi tekshiradi-yu, mana kecha
ham shunaqa bo'ldi. Unaqa safarga borsak, shunaqa tekshiradiganda hamma yoqlarni tekshirib, quchoqlab, aldi orqa binasa, qural yo'mkin tekshirsa, u shayx janoblari juda ham sodiq, haligini quchoqlab nima qilyapti? Bizning davlat har bir odam bilan xayrlashish uchun bitta odamni qo'yib qo'ygan ekan aeroportga deb tushunmoqchiman. Yo'q, u seni tekshiryapti, bir narsang bo'lsa bu yerga chaqirib, boshqadan tekshirib qo'ygan, kichkina tekshiruv bu. Shuni singari tarozidan o'tayotganda, o'zi kontroldan o'tayotganda o'ylanasiz-da, nimasi yo'mkin? Nima Rossiyalarda ishlansam tinchmikin deysiz-da, deb otib qo'ymoqmikin deb. Qiyomatdagisi-chi? Xudoning yonidagisi-chi? U yerda bekitib olsangiz chiqib qoladigan joydagisi-chi? Hozir bilmayapmiz, hammamiz nimalarimiz qayta qanaqa chiqib qolardi. Xudo kechir o'zing. O'ng tarafga omonat qo'yadigan Alloh taolo. Chap tarafga qarindoshchilik yoki aksi. Xiyonatgo'y odamni haligi omonat do'zaxga turtib yuborar ekan. Sen omonatgo'ymasding, xiyonat qo'yding deydi. Qarindoshchilikni uzganda ham do'zaxga turtib yuborar ekan. Sen silat rahim qilmagansan deb. Qarang, dunyoda birga, qabrda, qiyomatda yana sirotda ham birga turar ekan deb omonat degan narsa. Shuning uchun so'z nihoyatda aytamiz, hurmatli jamoat. Omonatga bekam bo'ladi. Omonatga ehtiyot bo'ladi. Omonatimizga ehtiyot bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga tavfiq hidoyat bersin. Dinna al-haqqo ila tariqil mustaqim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. خيانة جوه إن شاء الله بارك الله فيك. الله تعالى بارك لنا أمانة جوه كسر. هذا سقش الله لدى بعض برجاي لدى. بيت أمانة جوه كابك تفتح دين كابلا رأيت لدى. وش بيت أبو سيد زغلول. خيانة جوه بمال. الله تعالى أمانة جوه بند لدى بمال. الله تعالى سجيم بند لدى بمال. إل يكمل لك أتى الله تنشتك بيسن. بتون الدنيا لك مسلم الله الله رحمة الله بيسن. كسر لنا مبارك الله بيشفى بيسن. خرز الله لي الله تعالى نجات بيسن. Allah subhanahu wa ta'ala riyadan, sumadan saqlasın. Öz suygen bendelerdensin. Bir rahmetike ya, rahmer rahimim.